Dostlar, hammaga xayrli kech. Bugun biz tog'damiz, konsertdagi dam olishdamiz. Bugun Sardor Abdumannonov chiroyli ovqat qilib beryapti. Assalomu alaykum. Men faqat bugun kechayam. Kechayam. Bugun ham. Xo'p, Sardor aka, nima ovqat qilib beryapti sen bizga? Xudo xolasa tovuq go'shtidan qozon kabob bo'ladi. Nega mol go'shtiga pulingiz yetmadimi? Yo'q, mol go'shtidan ham bor. Endi har kun har xil bo'lishi kerak, o'shaning uchun. Bo'ldi. Aka, bu video YouTube ko'rayapman-da. YouTube dan boshligidan bildim. Bildingizmi? Nima deya olasiz mana? Ovqatda shirin chiqishi uchun odam nimaga e'tibor qaratish kerak? Och qorin payt ovqat qilsangiz o'shanda shirin chiqadi, ha? Konsert haqida fikrlaringiz 2023 konsert qalay bo'ldi? Hozir o'zim bunda ko'rsataman, mashina qishib yotdi. O'sha uchun sizni ko'rsata qoldim. Konsert endi yaxshi bo'ldi deyishyapti, bilmadik. Endi ko'rgandan keyin aytishadi. Ko'rsin ayting. Vay, yomon parod bo'ldi degan joylaringiz bo'ldimi? Yo'q, yo'q. Tomosha men bilmaydi, lekin bizga bilgan xatolar bo'ldi. Adashgan joyingizdan bo'lmadi. Bo'ldi. Butun boshlikda repetitsiya paytlari hamma bolalar talashuvradigan kichkina rolchalar bor. O'sha kuni shu rolga chiqish esimdan chiqib ketdi-da. Va yomon bo'ldi. Boshqa bolalarga nasib qilgan ekan o'ynab olishdi o'sha rollar. Eng qizig'i bor-u, men hayron qoldim, qanaqa Sardorga chiqmadi deb. Bu yerda turdim. Xayolimda yo'q, umuman. Realistdan chiqdi. Umuman bir gram xayolimda ichkarida kiyinib yotsam o'sha joyga ketyapti safarda. Voy, mamlakatga chiqishim. Ata gulgurardingiz, ha, lekin. Yo'q. Yechini bo'lmadim, yarim kiyinimdi. Aka, chiqishga to'g'ri keladi. Aka, nechta tovuq savoqdingiz bunga? Nechta oyoq? To'rsin aytayim aka. Hozir bugun kuni bo'yi yotdim do'stlar men. Hamma o'ylashi mumkin charchadi. Yo, charchaganim yo'q. Nastroyem yo'q. Men nastroyem bo'lmasa uxlayman, bilasizmi? Shu odatim. Shunda kiraman, indamay uxlayman. Nima nastroyem bo'lmadi? Ko'ryapsizlar, uyimda bir ikkita muammo bo'ldi. O'zingiz xabaringiz bor. Hammani uyda bo'ladigan muammolarda men Turkiyani ko'rib bugun addushi siqildim. Chin yurakdan. Qani edi hozir qo'ldan kelgancha hozir bolalarga telefon qildim. Qo'ldan kelgancha yordam qilamiz. Azamatiga ahrori, malades. Agar videoni ko'rayotgan bo'lsa, hozir Bunyodkor stadionni oldiga katta fura qo'yibdi. Ko'rdingmi? Ha. O'shani hozir men ham repost qildim, bolalarga telefon qildim. Xudo xolasi biz ham imkon qadar yordam beramiz. Nima deymiz? Barcha ko'rayotgan yurtdoshlarimiz qo'ldan kelgancha sizlar ham yordam bersanglar, bu baribir katta savob bo'ladi, to'g'rimi? Aka, sizning ishlaringizga, ijodingizga omad tilaymiz. O'zingiz aytayotgan qancha deb pishadi, oshxonani olib ketdi. Yarim soatlarda. Bo'ldi. Do'stlar, mana Abbos Xo'ja bor bu yerda. Mana. Mana shu dacha. Mana. Mana bu yerda akan taqdirini hal qilishyapti. Qanday ana? Oilaviy taqdirini. Dacha to'rsi ochilmayapti. Voo, qaranglar. Addush yoqib beryapti-ku. Bolalar qani bilmadim, sochlarim silishkin menim uchun. Mana. Sauna bassi mana. Az beqa chiqsam, yo'q, chorkanman. Abbos. Abbos qani? Xo'p, do'stlar, mana. Mana men yotgan xona. Sal bardak. Endi do'stlar, sochim ozgina hamnaqa endi rabochiy formadamiz. Xo'p. Nima demoqchiman? To'g'risi o'tib olayman. Bu video montaj, siz shundan oligacha qo'yib yuboraman, to'g'risi. Xo'p, do'stlar, sochlarim sali buni bo'lsa e'tibor bermaysizlar. To'g'ri, chin yurakdan o'tgan kunlari ham ko'rdim. Men o'zi bir narsaga qattiq qarayman, rasas qilib qoldim. Bugun ilohim Allohdan duo qildim. Ya rostdan. Rostdan Allohdan rasas so'radim. Ilohim tez o'rinda shu masalan yo'qotilgan narsalar, masalan o'rniga tushsa endi rahmatli bo'lganlar Alloh o'z dargohiga qabul qilsin. Gunohlarni afv etsin. Baribir Turkiya bizning qardoshlarimiz, Xudo xolasa qo'ldan kelgancha hamma yordam beryapti, mana ko'rib xursand bo'ldim. Baribir o'zimizni o'zbek xalqimiz zo'r. Mana Azamat aka ko'rayotgan bo'lsangiz, sizga ham rahmat. Shunchalik baribir ishni boshida turish bu juda ham qiyin. Boshida turgan ekansiz, sizga ham rahmat.
Xo'p do'stlar, bundan buyog'i ijodni bosamiz, yangiliklar ko'p bo'ladi. Hozir damni oldik, planlar bor. Hozir idealarni qildik. Banglatam sari bola shovon bo'ladi. Pizza ham gazim bosamiz. Xudo xolisa 15-16 dekabrda yangi konsert dasturimizda sizlar bilan ko'rishamiz. Bu konsert dasturimizning montaji esa xudo xolisa 3 to'yda chiqadi. Hammalarga rahmat. Obuna bo'lishingiz sizlardan chiqmasin. O'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Endi kattaroq ko'proq video qilmoqchi edim. Bolalar hozir ham o'zini ishi bilan ketib qopti. Balkim xudo xolisa kechga agar vaqt bo'lsa, imkon bo'lsa yana video olib qo'yaman. Imkon qadar YouTube'da nima deydi? Bo'li oddiyroq, jaydarroq, qandoq bo'lsa shunday hamma joyda shunaqamiz biz Instagramda. No Instagramda montaj qilib, nimadirlar qilib qilamiz. Qo'ldan kelgancha bu yerda montaj qilsak bo'ladi, lekin after screw bezor qiladi YouTube, shuning uchun montaj qilmasdan, muzika qo'ymasdan shundoqligicha joylashtiraman. Faqat aktiv bo'linglar, like bosinglar, comment yozinglar va obязательно kanalga obuna bo'linglar. Sizlarni yaxshi ko'raman, o'zingizlarga ehtiyot qilinglar.